Plus. Gel fiyat alo bugüne kadar. Mos 7 yaştan 70'e kadar. Hazırlar ötkür ama yokum lead. Ulaşamızı hazır ol idareceli. Arsagiler, rahmat, rahmat, rahmat. Demek, assalamu alaikum barchaga, Milliy telekanalida Kamiji Plus ko'rsatuv efirda sizlar. Sekin asta mehmonlarimiz bilan tanishtirib o'tamiz endi. Qarsagilar azizlar, bizda birinchi bo'lib albatta Afruz guruhi. Hurmatli, charchamayapsizlarmi? Shukr qilaman. Birinchi ma'lumotni aytib o'tishim kerak. Shu paytgacha Muzaffar akam, Jamshid akam mana shou biznesda hali biror marta PR qilishganini yoki bo'lmasam qanaqadir xunuk vaziyatlarni ko'rmadik bular bilan sodir bo'lgan. Menimcha texnik shuna qilishsa kerak-da. Endi men to'g'risini aytsam, hamma o'zining ishini qilish kerak. Mana misol sizlar komediyami? Misol kuldirasizlar-ku, to'g'ri. Kuldirish kerak. Ashulet bo'lmaydi-ku, to'g'rimi? O'zingizlarni sohilada. Xuddi shunaqa narsa. Biz ham ashuletamiz, ashulamiz aytishimiz kerak. Demak, aytmoqchisiz, san'atkor faqat xalqqa ijodini namunasini berish kerak. Endi to'ppa to'g'ri, boshqa nima qiladi u? Yo, ashulingni ayt, zo'r ashulet bo'ldi, nima qasam, bosh shart. To'g'ri, o'kit, ashulingizni. Bosh shart milu? Demak, Afruz guruhi, qarsangizlar, rahmat tashrifingiz uchun. Ajoyib suhbat bo'ldi. Keyingi mehmonimiz aktrisa Mashhura Zulfiqorova, qarsangizlar. Ajoyib, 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 ajoyib. Xush kelibsiz. Juda ham xursand bo'ldik. Biz bularni o'tgan sonda chaqirgandik ko'rsatuvimizga. Bular keptilar, lekin boshqa yerda ko'rsuv kelgan ekanlar. A, bugun chaqirmadik. O'zlar keptilar. Voy. O'tgan safar nima kirmayapsiz? Kiring, olamiz joyingizni desa. Hozir nastroyni yo'q de. Psixologik tayyor emasman. Hozir bolalar qo'yinglar, uyonmang. Hayr, mana endi bugun keptilar mana. Avvalambor assalomu alaykum. Malini taklif qilmaganlaringiz uchun o'tgan safar vaziyatni tushuntirdim. Lekin hurmatlaringiz bor ekan, shunga kelgan edim. Voy rahmat, qarsa chalib qo'yilik bitta. Yo'q, bu yerda bo'ladigan hamma narsa hazir, albatta. Biz sizni hurmat qilamiz. Rahmat. Sahnada. Sahna. Hozirgi seriallaringiz haqida gaplashsak, ozgina maylimi? Hozir oxirgi serialimiz chiqqan, menimcha ko'pchilik ko'rayotgan bo'lsa kerak, bilmadim, Dayda qizning daftari. Dayda qizning daftari? Siz haqingizda. Men haqimda emas, demoqchiman haqimda. Yo'q, siz o'ynagansiz. O'zi bu asari bor. Ko'pchilik qizlar adashmasin deb shu narsani olindi. Sizni vazifangiz o'tdi? Meni vazifam o'sha Taxmina rolini o'ynatgan bitta qizni, o'sha onasi Xurshida bo'lib rol. Faqat qizingiz bo'ladi, shu qizingizni urishib, urishib tarbiya qilib, tarbiyali bo'yotdim shu serial oxirida. Endi uni hozir aytsam qiziq bo'lmaydi. Menimcha hali rejissor ssenariysini davomini yozmagan bo'lsa kerak. Yo, o'zi kitobi anig'u, shunga ozgina o'zgartirish kiritilgan, boshqacha. O'sha rivojlanib kitob bilan olishyapti. Ozgina faqat o'zgartirish kiritilgan. Ssenariy yo'q baribir, kitobga qarab olishyapti. Kitobdan ozgina o'zgartirish kiritilgan, chunki o'tta unaqa agar kitob kitobda nima yozilgan bo'lsa, u zerikarli emas, juda ham u efirga ketmagan ma'qulroq bo'ladi. Demak, shu serialda o'ynamasiz, to'g'rimi? To'g'ri. Rol ham o'ynamasizmi? Raqsga tushyapman. Albatta, ajoyib aktrisamizga qarsagilar, hammasi hozir. Rahmat. Keyingi mehmonimiz aktyor. Ma, aktyor. Ha, bodybuilding, sportsmen. Ha. Muhammad Amin. Gulroz qarsaklaringiz. Endi Muhammad Aminni tanimasligingiz mumkin, Muhammad Xo'ja. Yo'q, men ko'rganman qattadir. Ko'rganmisiz? Ha, yo'q, ko'rishganmisiz. Bular 2 yil oldin Tinchlik ortida deb nomlangan bir katta nima? Bo'z proyektda chiqqanlar, kinoda o'sha glavniy qahramonni o'ynaganlar. Bu kino bularga shon-shuhrat berib, o'zlarini yo'qotib qo'ydilar-da. Keyin 2 yil hech kim chaqirmadi bular. Ziyozing balesizmi? Ha, keyincha. 2 yildan keyin ham chaqirmaganligi uchun hozir o'zlari kino yordilar. Oxir o'zlar. Ha, tarixni aytib beray bularni. Super Kyou ko'rsatuvini birinchi mavsumida g'olib bo'ldilar. Yana zvezdalikka qaytdi lekin. Yo'q, qizlar hozir tinmayapti. Ayollar telefon qilyapti. Xo'p, qizim oldi. Ha, shunaqa dedi. Keyinchi. Shu, hozir. Demak, hozir ancha o'zlarini yana qaytdilar.
Endi sizga so'z navbati. Shuncha gapga nima deb munosabat bildirasiz? Mayli, men chiqib ketaman. Ha, bo'ldi gap. Bo'yap to'g'ri. Yaxshimisiz? Sog'lar yaxshi. Kimsiz avvalambor, albatta hammasi hazil. Rahmat. Yaxshi ham shu gap bor. Muhammad aka hozir men yigitga mana qilib o'tiribdi, tushunmayapman. Ha, mana qilib o'tiring. Ha, yangi aktyormi? Ha, ukam qancha? Men o'zlariga ham gap beringlar. Ha, gapirsinlar. Gapiring, gapiring. Qalaysizlar? Yaxshimisizlar? Xush kelibsizlar. Demak, keyingi serial suratga oldingiz. Ahad Qayyumdan ozgina farq qilgan holatda. Ha, endi ko'rinishingiz farq qilar ekan, albatta. Sayyod deb nomlangan-a serialning nomi. Nomlangan. Nega unaqa nomlangan? Mana bir jiyanim bo'lardi. 2005-yil o'zini bir orzusi bor edi, uni aktyor bo'lish. Kinoda o'ynash. Kinoda o'ynash orzusi bor edi. Afsuski, umri qisqaga ekan, avtohalokatga uchrab olamdan o'tdi. O'shani xotirasiga bag'ishlab, Xudo xolasa kelajakda agar farzandli bo'lsam, ismini Sayyod qo'yaman. Agar shu san'atda agar kirsam, shunaqa bir kino olaman, shuni xotirasiga bag'ishlayman deb mana vaqti keldi. Xudo xolasa shu serialimning nomini shuni xotirasiga bag'ishlab olyapmiz. Guldiroq qarsagila gap bo'lishi mumkin emas. Mana bo'lar ekan kuristurlar qanaqadir ma'noda ma'noli seriallarga ham qo'l urib ko'rsin. Omad va muvaffaqiyat. Rahmat. Qarsagila. Keyingi mehmonimiz. Keyingi mehmonimiz? O'tirib turing. Ha, keyingi siz e'lon qila boring mayli. Yo'q. O'zim bo'pti. Keyingi mehmonimiz ajoyib aktrisa. Bu so'zlarni aytishga majburman. Durdona Qurbonova. Ya, u kamera operator orqaga qilib qolasiz. Mana juda yaxshi olib turibdi. Ha, bu bilanlar kim qatdi nima olishini bilib olganlar. Demak, xush kelibsiz. Ijodda nima yangiliklar? Assalomu alaykum. Instagramda nima yangiliklar demoqchi edim. Ijod, qanaqa ijod? Endi Instagramda ijod qilishyotdik-ku. Men bitta ma'lumotni aytib o'tmoqchiman. Durdona Qurbonova ertalabki shirchoy ko'rsatuvi bor. Milliy TV'da ketadi. Payshanba kuni ketadi. Payshanba soni. Men bularga aytaman, sizni shunda ko'rinishingizga kechki efirlar mos. Chunki nega? Yo, ertalab odam g'ira-shira turadi, charchagan bo'ladi-da, kimligini tanib olguncha ertalab o'shaning uchun kechqurun kuchga to'lgan bo'ladi, ko'zlar chaqnab turadi. O, Durdon chiqdi, qani bo'ladi. Qani? Shuning uchun kechki efirlarga ham sizni menimcha tavsiya qilib ko'rish kerak. Unga emas, ertalab mana uyqusirab turganingizni shunda ko'rasiz-ku, ko'zlaringiz chaqnab ochilib ketadi. O'shaning uchun. Ko'zimizni ochib qo'yamiz. O'zingizga kelasiz, bittada ko'zingizni ochib qo'yaman. Davron Qalbayev. Qani, sizga bir savol bermoqchiman-da. Instagramda qolib ketgan-a, o'tgan gal shirchoyda mehmon bo'lib kelganingizda rosa savol edimi? Nima deyapti bu qiz? Siz mana Valeriyanga berib yuboringlar. Savoladingiz. Chatani to'yapti hozir. Syomkadan oldimi? Syomkadan keyin. Bilmayman bilanmi yo? Insta nechinchi yil o'qiganmisiz? Bu yil bitiraman, xudo xolasa. Ha, bitiraveribdi 7 yildan beri. Tosh davrida bitirganmiz. Endi men bog'chada yurganim nimamchi bitirib ketgan bo'lsangiz kerak. Hali ham bog'chada yuribsiz. Biz insta bitirayotgan paytimizda siz kelardingiz, ana darvozaning orqasidan kirsam maylami, kirgizib yuboringlar axranalar deb. Qachon to'y? Qaysi to'y? Turmushga qachon chiqasiz? Kim biladi? Kim bor hozir? Oxirgisi kim? Kiyov yo'q, nomzod yo'q. Mana nomzod. Yo'q bu. Yo'q. Ular allaqachon, ular allaqachon. Albatta, albatta, hammasi hazil. Hali Durdona xon bilan sahnada ham ularning aktrisalik qobiliyatlarini sinab ko'ramiz. Shuning uchun Guldiroz qarsa chalib qo'yinglar, ajoyib aktrisamizga rahmat, tashrifingiz uchun. Demak, Ayzar ko'rsatuvimizni davom ettiramiz va hozir sahnamizga Javohir Jamilovni Guldiroz qarsaklaringiz sadosi. Taklif qilamiz, marhamat. Hozir bizdagi ko'rinish ajoyib intervyu. Marhamat, tomosha qilinglar. Assalomu alaykum. Kimsan u? Ko'rsatuvga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan boshlovchingiz Shang Fengxi Shenghua Ha maktabini bitirgan Shenghua Shengangsa Shenghua Ha Shenghua Sha ning shogirdi Shangdong Zhuo Anshengfo Shengfeng Sha Shengfengfo Shengfengxi Shengfengfo Shengfenglang Shengshuo Shengeng Li Shengangsha Shengangsa Shengfengfo Huangxingfo Shenghua ning do'sti Tog'abek Sobirovman. Qarsaklar. Xo'p, bugungi mehmonimiz Shilaka bloger, uzr. Shilaka bloger
Ne kamasa? Huzur. Xullas, oddigina blogger Doniyor Farmonov. Kutib olinglar, marhamat. Bo'ladi, bo'ladi, o'tiring. Nima qilyapsiz siz? Kasiner ishlayotdim, o'shan. Ishlaydi, o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'p. Kimsan u? Ko'rsatuvga xush kelibsiz. Davom etamiz. Birinchi savolni berishdan oldin men o'sha Liang Fu maktabiga juda ham katta minnatdorchilik bildiraman va ularni oltin shiorlari bilan boshlayman. Shangfeng zi, fengsheng fo, ya'ni o'zbekchasiga aytganda sabzi bo'lsa qizil bo'lsin yoki bo'lmasa sapsariq bola mana bugun mehmonimiz. Xo'p, davom etamiz. Birinchi savolimiz blogger kim? Blogger bu tushunarli. Blogger bu, ya'ni Malika bozorida aytishlaricha bu BU, ya'ni ishlatilgan, buzuq, maydalangan telefon. Tushunib oldik, siz shunaqa telefonsiz. Tushunmadim men hozir gapingizni. Keyin shuni olasiz. Xo'sh, davom etamiz. Kimsan u? Ko'rsatuvi davom etadi. Ikkinchi savolni berishdan oldin men yana bir bor Liang Fu maktabiga minnatdorchilik bildiraman va ularni yana bir oltin qoidasi bilan sizlarni tanishtiraman. Lang Fung Shi Sang Fung Ra, ya'ni o'zbekchasiga aytganda kichkinasi olcha, kattasi gilos. Mana bu bola G'irt Ip Manni shogirdi. Xo'sh. Rahmat, rahmat. Davom etamiz. Ikkinchi savol shundan iboratki, blogerning asosiy vazifasi nima? Endi blogerlarning asosiy vazifasimi? Endi biz xalqqa dardini olib chiqamiz. Xo'p, xalqqa dardi deyapsiz, o'sha dardga malham bo'lyaptimi? Yo, siz tushunmadingiz. Xalqqa dardini ko'taramiz biz. Xo'p, xalqqa dardini ko'taryapsiz, qaytarib olib tushib qo'yapsizmi? Lift ishlayaptimi? Oke, sizga tushuntira olmayman, chota. Va tushuntira olmayapsiz. Siz bloger emassiz demak, tushunyapsizmi? Siz kimsiz endi? Men Liang Fung Shi Shen Wong Sa Shen Wong Sa Shen Feng Xi Shen Wong Sa Shen Feng Fang Shen Feng Fa Shen Li Shen Shou Shen Fa Shen Feng Fa Shen Feng Sa Shen La Shen Zo Shen Deng Wa Shen Wa Shen Li ne o'rtog'iman. Uchinchi savolimiz, siz o'zingizni blogger deb bilasizmi? Ya'ni hisoblaysizmi? Hisoblaysizmi o'zingizni blogger deb? Qanchani hisoblayman? Qancha? Nima qancha? Hisoblagan bo'lsangiz qancha? Qancha turasiz? Okay, tushunmayman sizga. Jim turing, shovqinlanmang. Lang fu fasin ha shin wonga. Bu endi xitoychasi edi. O'zbekchasiga aytganda 2 ga 2 ni qo'shsa 4, 4 ga 4 ni qo'shsa 8, 8 ga 2 ni qo'shsa 10. Hoy bola, gulimga qo'n. Bugungi ko'rsatuvimiz yakuniga yetib qoldi. Blogerimiz ham charchagan ko'rinadilar. Shuning bilan sizlar bilan Shang Fung Shi Fung Shing A Shing Fung Sha Shing Fung Shing Shing Fung Fa Shing Fung Sa Shing Za Shing Fu Shing Zi Shing Li Shing Fung Sha Shing Fung Liya Shing Zing Va Shing Zing Li Shing Zing Vi ne do'sti Tog'abek Sobirov bo'ldi. Rahmat. Qarsaklaringiz Jonhir Jamilov. Tarsa gelayizdi. Demak azizlar, hozir sahnamizga Ochilbek Hamidov hamda Monikani Guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida chaqirib qolamiz. O'rtoqlar go'zal va latofatli Ochilbek. Tarsa gelay. Do'pli bo'la. Ko'stemasin, boydan beri qarab turibman. Hammalarni tabassumingizlar shunaqa chiroyli, kulsanglar shunaqa yarashyapti, ko'stemasin. Shunaqa kulib turasizlar, davom etamiz biz. Bizdagi hozirgi ko'rinish, oiladagi holat. Marhamat. Alo. Ha, o'rta yaxshimisan? Tfu. A, kevatta, kevatta. A, oyim etvossanmi? Yo'ma qaynanam etvomman. Uf, shu yerimni gapirmagin. Har doim noligan, noligan. Har doim ishdan kelgan, kiyimlarni yudingmi? Ovqat pishirdingmi? Nas kiyimni yudingmi? O'shani bilasan menga nima dedilar? Taxtaga o'xshaysan dedilar. Yo, nima deganlari bu? To'g'ri gapiribdi deysanmi? Ahvol to'xta. Keldilar, eshikni eslasang quloq ko'rinadi. Ding ding. Assalomu alaykum, keling. O, mana Anjelina. Joliyim. Man keldim. Man keldim, bilasanmi? Sen meni Kleopatramsan, men seni Yuliy Sezriyman. Sen meni Hurrem Sultonimsan, men seni Sultan Süleymoniyman. Men seni Abduqoshim İsmoilovman, sen meni g'itchagimsan, xotin.
Adası, başınızga hiçbir şey düşmedi mi? Hiç nesi düşmedi yani yok kadın. Bugünden başlayıp hepsi bana şimdiye bulundu. Bugünden başlayıp ben romantik buluşka karar kıldım kadın. Vay adası onakı yapırmayın sizge yaraş mıydı? Yaraşı oradı kadın bugünden kegin. Bana bu güller senge kadın. Bana bu güller senge. Rahmat. Rahmat adası rahmat. Demekle gereğin koyuyor hoşap rahmatla yapsan. Bar avukatı koy tez. Karın açıp yetti piyas bozup olup gitti. Bir saatten beri avukat pişirdiğimi ne sorayım ben senden. Dur bar hayal sürmesinden avukat koy. Karın açıp yetti. Hayal sürdüm yine. Ozici, duyandım yer gitti yende siz mangi unaqa gaplan gapiras. Umuman mangi yaxshi gapirmaysiz. Omani Monika Belucci. Omani men Monika Belucci. Xolaysanmi? Xolaysanmi? Bugundan boshlab uyda umuman ish qilmaysan. Hamma ishlarni Durdona Qurbonova qiladi, xolaysanmi? Xolaysanmi? Bugundan boshlab uyda umuman ovqat qilmaysan. Hamma ovqatlarni Mashhura Zulfiqorova qiladi, xolaysanmi? Tanıyorsanmı? Yok, kimiydi o? Nime farkı var, avukatımızı kıversa bu oldu yok hatır. Halıysanmı hatın? Her günü ertelep ton sakarda Afruz güruhu Salim'i koşuğuna aitip bizi uyukatadı halıysan. Halıysanmı Muhammed Amin Aka? Yakşı mısınız? Halıysanmı biz aileye umumun aralaşmıydı? Halıysanmı? Halıysan mı? Lionel Messi Barcelona'da oynaydı. Ozu Barcelona'da oynaydı yok. Bugünden kekin zor oynaydı hatun. Halıysan mı? Halıysan mı Özbekistan Cahan Cimpenatı'ya çıkadı? Halıyım ben. Bunu bütün halk halıydı. Lekin sen bilen onun haklısın yani bunun ilacı yok hatun. Lekin ben uzgardım hatun. Ben senden sinegen edim hatun. Sözüm ispat sıfatı da bana şu. Belirleyen közde takın çoğunu senge sava kılaman. Al hatun. Al. Rahmat. Rahmat. Demek gereğin koygu hoşlan hadi rahmetli yorasan sen. Rahmat. Ha tavuğumun ya bugünümüz. Bir saatten beri karnım açıp etti. Avukat süz değil mi yok mu? Avukatın yok olsa yok deyip koy. Demek ki yapsan kulun içine ise yok. Kör bar avukatın ya kara ya can getirdin. Yep. Adası, ben sizi yakış kurama. Mayla, uyge geç kesesem, içip kesesem mayla rozuman. Halis mi? İkinci hatun güvlendirip koyama. Halis mi olsun kurama, yaplaşama. Halis mi dörtüncü, beşinci, altıncı hatun gen mülenaz. Rozuma adası. Rahmat, hatun. Rahmat. Rahmat, ben sana yakış kurama, hatun. Rahmat. Rahmat, hatun. Rahmat. Rahmat. Vay nima g'ullab rahmatlab o'tiribsiz. Qachon uyga bozor qilib kelasiz? 2 haftadan beri bozor yo. Qani oylik? Oylik qani? Oylikmi? Hayol, hayolansiz bo'lmaydi. Bitta gap aytaymi? Ha? O'sha oiladagi yosh oilalarga. Bunaqa har xil bular bo'lmas xayollardan surmasdan real hayotga bir-birini borcha qadrlab, sevib-sevilib yashashga hech narsa yetmaydi. Monika! Dokuni bolam. Xo'sh, mana shunday yuqori kayfiyat davom ettiramiz. Hozir ajoyib surpriz nomerimiz bor. Bu surpriz nomerga variant yo'q ekan, shuning uchun Durdona Qurbonova chiqasiz-da. Surpriz nomer bor. Chiqing, chiqing. Olqishlaringiz, olqishlaringiz, qo'llab-quvvatlaymiz. Nomerimiz var. Mikrofon var. Hayajonlanmayapsizmi? Menmi? Sizni hayajonlantirib qo'ymayman. Yo'q, men hayajonlanmayman. Qarang, sizga shunaqa vazifa. Mana shuni changlanartib turing-da. Nimada, siz bilanmi? Hozir, hozir. Gapirmay turing. Xo'p, qarang, mana bunaqa ertak bor, ertak. Ertakda siz o'sha malikani o'ynaysiz-da, dunyo o'sha go'zal malikani o'ynash. Albatta bunga tushmaysiz. Lekin meni ko'zim bilan tushasiz. Qani o'tiring qani? O'tiring. Qani malika bo'lib bering qani? O'zi turishim malika-yu. Faqat malika deb ism qo'yishdi. Qarang, mana bunaqa sizda demak sinaymiz. Atrofingiz olov bilan yonyapti qani. Qoluvdingiz sinamagan buni. Yana kimlar sinagansiz? Hamma sinab chiqadi. Hamma resurslar siniydi. Kassina o'tiyim, na o'tiyim, na o'tiyim. Qanaqa siniydi ular? Qanaqa siniydi?
Rol oynayın deyişadi. Ha, rol oynayın. Mana shunaqasi nima unda? Xo'p. Atrofingiz olov bilan yonyapti. Qutqaringlar, qutqaringlar deyishingiz kerak. Qabiring. Ketdi mana olov bilan yonyapti. Olqishlaymiz, olqishlaymiz. Qani? Qutqaringlar, qutqaringlar. Nimaga unaqa deyman? Olov yonyapti-da, o'sha sizni qutqarish kerak. Qani kim bor, kim bor? Mana olov, mana. Ha, tasavvur qilaman. Ha, tasavvur qiling. Qutqaring, menga qaring, mana to'lov yonayotgan ekan. Yo'q, o'zbek serial emas. A, o'zbek serial emas. Jonliroq, jonliroq. Hindistonnikimi? Ha, Hindistonnik, Hindistonnik. Ay, o'chiringlar. O'zolu, o'chib qopti uje. Siz o'zbek serial kim olgani o'zi? Ha, demak, yaxshi, yaxshi. Mayli, o'ttiz kasingni. Xo'p, ertaga boshlaymiz. Ha, o'ttiz. Voy, vashiy oson o'tib ketdi mana. Hindistonga o'ttiz-da, O'zbekistonga o'tmadingiz. Demak, bir bor ekan, bir yo'q ekan. O'zi shunaqa, bir bo'lsa bir bo'lmaydi, bir bo'lsa bo'ladi, bo'lmaydi yoki joy bo'lmaydi. Xullas, sinov tushgan mahallada bir kashshey bo'lgan ekan. U kashshey shu malikani o'g'irlab Tataga boribdi. Ya'ni o'sha Tata nomli villasiga asirga olibdi malikani. Shunda kashshey kelib, "Yo, yo, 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 okay, okay. Okay, okay. U kashshey toza is shaharlik, toza toshkentlik bo'lgan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xush kelibsizlar, o'kalar tizimimizdan, opalar singillarim, yaxshimisizlar? Issiqlarda qiynalmayapsizlar, hamam suv bunani ichib, yaxshimisizlar, tizimimizlar? O, mana endi kashiga o'xshaldingiz. Endi ertakni davom ettiring. Bilamanmi? Xullas, ming marta ko'rgandan ko'ra bir marta eshitgan yaxshi. Bir marta eshitgandan bir marta ko'ringlar. Men ulni eshitmaymanmi? Vaqir bug'ur qurbaqa, nega apting bunaqa? Uzr durdun ağa. Siz meni asiram ekansiz. Bugundan boshlab ko'nglimni olasiz. Ey qushcha. Ey qush. Uzr. Men sizga bir necha savollar beraman. Agar savollaringizga to'g'ri javob bersangiz, ozod qilaman. Demak, birinchi savol. Menga turmushga chiqasanmi? Bu savolmi, bu taklifmi bu? Ertakni buzmang, Durdonaxon, javob bering. Ertakda nima degan? Kim biladi? Ha, deyishdi mana Afroz guruhi. Ha, o'lib turgan ekan bu. Keyingi savol. Imron bilan o'rtangizda nima bor? Shu savolni aytmasizdan oldin tugatib qo'ya qolinglar, yoqmayapti. Yo'q, Malika ertakda odobli bo'lgan. Imron bilan o'rtangizda nima bor? Aniq uyalib ketyapman hozir. Iltimos, shu savolingiz bermasdan oldin yo'qotib qo'ya qoling. Sal yoqmayapti-da, to'g'ri kelmayapti menga. Imron bilan o'rtangizda nima bor? Hech nima yo'q, hech nima yo'q. Topa olmadingiz. Imron bilan o'rtangizda bilan so'zi bor. Mana shu vaqtda o'sha malikani qutqarish uchun shahzodasi uni oldiga kelmoqchi bo'ladi. Bu vaqtda shahzodasi PUBG o'ynatgan edi. Hozir PUBG'ni tugatyapsan, u keladi. Mana shu vaqtda shahzoda deb chaqiring, shahzodani chaqiring. Shahzodam, oq Malibu'dagi shahzodam. Iltimos, unaqa gapirmang, unaqa desiz. Shahzoda tugul Rayhon ham kelmaydi. Sal chiroyliroq. Shahzoda, deng iltimos. Shahzodam. Voy. Kela qoling endi. Shu vaqtda shahzodasi keladi. Bo'l, kel. Kashshey, Malika qani? Kashshey manman, kashshey manman. Bu. Ha, uzr, bu. Ha, yo'q, mani aldamanglar, Malikani bekitib qo'ygansan. Olib chiq. Qani mani Malikam? Oy, meni tanimayapsizmi? Siz jim turing. Boring, Malikani olib chiqing ichkaridan. Ey, mana Malika. Aldamanglar, men Instagramda rasmini ko'rganman, juda chiroyli edi u. Instagramdagi effektlar maymunni ham chiroyli Malika qilib yuboradi. Qurbaqanichi? Qurbaqani ham. Ey! Har xil gaplar bilan meni boshimni og'ritmang. Sevgi effekt tanlamaydi, makiyaj ham tanlamaydi, to'g'rimi? Voy. Shuning uchun, mayli, Malikani qutqarib olib ketaman. Olib ketaman. Faqat sen bilan jang qilib olib ketaman. Buni boy Tamir jag'itmayapti. Olib ket. Bir o'zim mazza qilib yotayman ishda. Boydan beri eski shaharlikman, eski shaharlikman deb yotibsiz. Men ham Qoraqamishlikman, men o'zidan o'ziga turmayman. Ana, Qoraqamishlik ekan, va eski shaharlik. Sizda variant bor. Tanlang. Zabardast, baquvvat, kelishgan, lekin cho'ntagida ximri yo'q shahzoda. 420 ga kirgan kashshey, lekin villalari, uylari, Malibu'lari bor, dachalari bor, o'lmas kashshey. Zaldan yordam so'rasam bo'ladimi? Durdonaxon, ikkalasini ham tanlang.
Tanlayın ikilasını. O zaman şuna kılıyordu. Tanlayın. İkilasından faydalanın. Mayın. Hemir yok bu sözümü haber arma. Demek ki az da ertekimizi manşırdı yakınlarımız. Ertek de Malik aslında ikilasını tanlayın. Lekin durduğunu bitersin tanlayın. Bu şey miyendiniz ama? Harsa gidi acayip. Harsa gidi durdarsın konu. Demek Gulduros Qarsagil ostida sahnamizga Ochilbek Hamidov hamda Javohir Jamilovni taklif qilamiz. Marhamat. Va Jasur Dostonov aziz. Jasur Dostonov. Mana shunaqa kayfiyatda yana davom etamiz. Qarsak zo'r chiqyapti rostdan. Nafaqat kulgu yarashyapti, qarsak ham zo'r yarashyapti. Odam maza qilyapti, to'g'risi. Demak, tomosha qilamiz. Bizda biznes hamkorlar. Marhamat. Labbay, Nafisaxon. Ahmad Akbarovich. Aha. Oldingizga bir odam 1 yildan beri kutib turib, chirib ketdi. Kirsinmi? 1 yildan beri? Kirsin mayli. Ahmad Akbarovich. Aha, eshitaman. Hozir kirsinmi, keyin kirsinmi? Hozir shu yerdami? Hozir shu yerda. Onda kirsin hozir ya. Ahmad Akbarovich. Labbay. Bir o'zi kirsinmi, sherigi bilan kirsinmi? Sherigi bilan kelganmi? Yo'q, bir o'zi kelgan. Onda kirsin. Ya. Ahmad Akbarovich. Eshitaman. Tushunarli. Bo'pti. Ya, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bir yildan beri mana, bir yildan beri kutaman sizni. Ko'rar kun bo'lgan. Qanaqa, marhamat, marhamat. Yaxshimisiz? Sizam sizni bir yildan beri uzr. Ha, mayli. Labbay Nafisaxon. Ahmad Akbarovich kirdimi? Nima kirdimi? Mehmon kirdimi? Ha, mehmon shu yerda, mehmon shu yerda. Ahmad Akbarovich. Eshitaman. Nima ichasiz? Uzr. Uzr. Biror narsa ichasizmi? Ha, menga qahva. Qahva. Mehmonga bitta qahva, Nafisaxon. Menga esa bitta choy. Ha, demak, menga bitta choy, mehmonga bitta qahva, a? Yo, Nafisaxon. Mehmonga bitta qahva, menga bitta choy, menga. Ha, tushunarli Ahmad Akbarovich, mehmonga bitta qahva, menga bitta choy. Siz nima ichasiz? Nafisaxon, choy menga, mehmonga esa qahva. Ahmad Akbarovich. Ha. Men nima ichaman? Men qayerdan bilaman, nima ichasiz? Ayron ichaman, kun isib ketdi. Ha, bo'pti, o'zingiz ayron ichavering. Bizga qahva bilan choyni olib kelsangiz bo'ldi. Ahmad Akbarovich. Ha. Tushunarli. Aha, bo'pti. Uzrning bor. Bir yildan beri kutgan mana hamkorligimiz. Albatta. O'sha Ahmad Akbarovich, sizni biznesingiz agar bizni marhamat. Labbay, labbay Nafisaxon. Ahmad Akbarovich. Aha. Qahvaga shakar solaymi? Qahvaga shakar solsin. Ha, shakar solsin. Aha, albatta, shakar soling Nafisaxon. Ha, bo'pti. Qahvachi solaymi? Ha, Nafisaxon, qahva bo'lgandan keyin qahva solasiz-da. Aha. Ahmad Akbarovich. Eshitaman. Tushunarli. Bo'pti, xo'p. Agar o'sha bizda sizda hamkorligingizda biz birgalikda biznes boshlasak, bu biznes bilasizmi? Yuqori anavlarga oling. Uzur. Nafisaxon, nima deysiz? Ahmad Akbarovich. Ha. Qahvaga suv ham solaymi? Uzatmaya bering de. Nafisaxon, eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Ha, qarang, qahvaga gapimni qaytaring. Qaytaraman. Gapimni qaytaring. Qahvaga shakar soling. Shakar soling. Ha, keyin esa qahva soling. Qahva soling. Ha, keyin suv soling. Suv soling. Na, nima hosil bo'ldi? Bitta krujkada suv, bitta krujkada qahva, bitta krujkada shakar. Ahmad Akbarovich. Qachon topgansizlar buni, ha? Menga qarang, hammasini bitta stakinga soling. Soldim hammasini. Ha, bo'ldi, endi aralashtiring. Nima bilan aralashtiray? Nafisaxon. Labbay. Tit. Xo'sh, davom etsak. Ha, o'sha agar o'sha qahvamiz, ha. Nima deyapman, qahva deyman. Ha, biznes rejamiz. Agar siz o'sha la'natini olaymi, mash la'natini. Eshitaman, Nafisa. Ahmad Akbarovich. Ha. Qanday suv solay? Qaynagan suv solaymi? Sovuq suv solaymi? Nafisaxon, qaynagan suv solay, qaynagan suv. Nega menga baqiryapsiz? Baqirganim yo'q. Baqirganim yo'q sizga, Nafisaxon. Baqiryapti. Baqiryapsiz. O'zi baqiryapti menga, men baqirganim yo'q. Siz o'zingiz baqiryapsiz, Nafisaxon. Baqiryapti, zug'um qilyapti. Zug'um qilyapsiz? Yo'q, qanaqa zug'um qilyapman? Men bu yerda turibman, u yerda turibman. Erkak kishi, endi uyalmaysizmi? Ha. Soling.
Nima deyapti bu? Hozir soladigan zamon emas. Aralashmang o'zim hal qilaman. Menga qarang, ayol kishini unaqa. Ha, qayerdan topgansiz bular kotibamni? Umuman ishlamayman siz bilan. Men ham siz bilan ishlamayman, siz meni. Hali biznesiga hamkorim bo'lmasin turib, bir-birlar chiqib. Ha, ishlamayman, tupurdim sizga, kotibasiga. Sus, bor, chiq. Ha, boring. Qutulganimga shukr. Nafisa xon, sizga nechchi marta aytganman, har xil qalang'i qasang'ilarni kirgizavermang xonaga deb. Ahmad Akbarovich. Ahmad Akbarovich. Hayishdan. Nima ichasiz? Endi Nafisa xon, qahva. Choy. Nafisa xon, qahva deyapman. Ahmad Akbarovich, choy deyapman. Qonimni ichdingiz bugun bilan. Ahmad Akbarovich. Eshitaman. Bizda qahva tugagan. Nafisa xon. Men sizga million marta aytganman, biror narsa tugasa menga ayting deb. Yana nima tugadi yani? Ahmad Akbarovich. Ha. Choy ham tugagan. O'zi hech balo qolmabdi. Menga qarang. Men choy bilan qahvaga magazinga chiqib beraman. Siz mana bu klientaga qarab turing, bo'ptimi? Xo'p bo'ladi. Ha, bo'pti, men ketdim. Ahmad Akbarovich. Ha. Qaychingizda bitta qatiq ham oling. E, qatiq yemang, har balo bo'lgan. Bo'pti. Boshqacha uryapti. Ko'zlarim seni ko'rgisi kelyapti. Xuddi yetishmagandek havo. Didoringni sog'intiryapti. O'zi mana asabim ozgina charchabdi. Seni yoningda bir pas yurgim kelyapti. Seni borliging o'zi bir davo. Yeah.
Bizni efir orqali kuzatib turgan tomoshabinlarimizga ham katta rahmat. Shuning bilan Comedy Plus ko'rsatuvining bugungi soni o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Rahmat deganligi.